Bugun sizlar bilan yangi kitob boshlaymiz. Kitob rangini taxmin qilib turing, men ungacha snakelarni tayyorlab olaman. Bananlarni to'g'rab qo'ydim. Yeyish uchun kakaoli kekslar. Ichish uchun bantikchali idishimga suv to'ldirib keldim. Idishni Estelladan olganman. Linklarni videoning tagida opsiyada qoldiraman. Tadam! Bu o'sha men kutgan Quloqim senda qizim kitobi. Anchadan beri ololmay yurgandim, bugunga nasib qilgan ekan. Kitobni hidlab ko'ringlarchi. Endi bunga bookmarklar tanlaymiz. Kitob qizil rang bo'lgani uchun shu bookmarkni tanladim. Bulardan qaysi birini tanlaymiz? Gulli nimadir mana shu narsani tanladim, nomini bilmayman. Zametkanmi kitobga mos pushti rangini tanladim. Sana yozish uchun yana shunaqa pushti rangli stiker tanladim. Bu chiroqni ham Estelladan olganman, hozir yoqib ko'rsataman. Mana videoda rangi oq ko'rinyapti, o'zi sariq rang yonadi. Kechqurun mazza qilib hech kimga xalaqit bermasdan kitob o'qisanglar bo'ladi. Allaqachon 30-betga keldim. Kitobni tugatgandan keyin albatta sizlarga video qilaman. Bye, obuna bo'lib qo'ying.